Yakkasaroy tumanida Rakatda 3 sotuvdan iborat bo'lgan kottejimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Uyimiz 3 qavatdan iborat bo'ladi. Yangi qurib bitkazilgan kottejlarimizdan iborat bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Zamonaviy tarzda qurib ketilgan. Uyimizda bu yerda yashil hududlar qilib qo'yilgan va bu yerda uyimizning fishkasi bo'lgan. Qarasanglarchi, vodopodlargacha qilib qo'yilgan. Bu yerda bemalol ikkita mashina bemalol sig'ib ketadigan mashina qo'yib qo'yadigan zonasi va bu tomonimizda ko'rsanglar barbeku zona qilib qo'yishgan. Bemalol bu yerda stol qo'yib maza qilib o'tiradigan joy hisoblanadi, ko'ryapsizlarmi? Uyimiz juda ham fayzli xonadonlardan biri bo'ladi. Xudo xohlasa hammamizga bunaqa uylar nasib qilsa, endi birinchi qavatga obzoriga kirib ketamiz. Bizning birinchi qavatda bo'ladi. Birinchi qavatga shuni kirganinglarda hol kutib oladi, bemalol choy ichib o'tiradigan zonasi. Bu yerda panoramik oynalar qilib ketilgan. Ko'ryapsiz, bu yerda panoramik oynalar havo aylanishi uchun va yorug' bo'lib turadi. O'ng tomonimizda xonada bu yerda qarasanglar, bu yerda oshxona qilib ketilgan. Bu yerda oshxona mebel va bu yerda stol qo'yib qo'ysanglar, choy ichib o'tiradigan zonasi qilib qo'yishgan. Endi keyingi xonalarga birin-ketin o'tib ketamiz. Va bu tomonimizni ko'rsanglar, birinchi qavatda gostivoy sanuzul hisoblanadi. Gostivoy sanuzullari bo'ladi va bu tomonimizda birinchi qavatda ota-onalar uchun yotoqxona qilib qo'yilgan. Orqada alohida chiqadigan, zaldan chiqadigan vxodi bor. Uni ham ko'rsatib ketaman, havo aylanishi uchun. Va bu tomonimizda ota-onalar uchun yotoqxonasining o'zida bu yerda sanuzullari qilib qo'yilgan. Ko'ryapsizmi? Dushovoy kabinkalari va juda ham chiroyli qilib qo'yishgan. Va keyingi xonasiga o'tamiz. Bu tomonimizda, mana bu tomonimizni shuni ochsanglar, bu tomonimiz zal bo'ladi. Mehmonlarni kutib oladigan zonasi bo'ladi. Aytganimdek, bu yerda orqa hovliga chiqib ketadigan zonasi havo aylanib turishi uchun. Endi sizlarga qisqacha hozir endi ikkinchi qavatiga chiqib ketadigan zonasini ko'rsatib ketamiz. Uyimizning ikkinchi qavati bo'ladi. Ikkinchi qavatiga chiqqaninglarda bu yerda kattagina hol qilib ketilgan. Pastda ko'rganinglarda kattagina hol va balkonlar qilib qo'yilgan. Bu tomonni shuni ko'rsanglar, detskiy spalnya qilib ketilgan. O'zining detskiy spalnyalari va uyimiz bitta sizlarga aytib o'taman, hamma joyi topli poldan iborat bo'ladi. Mana bu joyini ko'ryapsizmi? Ikkinchi qavat uchun общий sanuzul qilingan va ota-onalar uchun yotoqxonasini ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda ota-onalar uchun yotoqxonasi va bu yerda o'zini sanuzullar qilingan. Bu tomonimizda ko'rsanglar, bu tomonimizni shuni ko'rsanglar, bu yerda ham bitta uyimiz qilib ketilgan. Bu yerda ham ota-onalar uchun yotoqxona va o'zini bu yerda garderob xonasi va o'zini bu yerda sanuzuli qilib qo'yishgan. Ko'rsanglar, yaxshi qilib ketilgan. Endi sizlarga podvolini ko'rsatib o'tamiz. Sizlarga birin-ketin podvolini ko'rsatamiz, sekin podvolga tushamiz. Bu uyimizning podvol qismi bo'ladi. Podvol qismiga tushganinglarda katta kinoteatrni joy qilib qo'ysanglar bo'ladi yoki farzandinglar o'ynash uchun alohida joy qilib qo'ysanglar bo'ladigan joyi. Ko'ryapsiz va bu tomonimizda aytganimdek podvolga tushib ketadigan zonasi va bu tomonimiz kladovka bo'ladi. Bitta ko'rsatib olib qo'ying, sizlarga bitta kladovkasini ham banka-sonka shunaqa narsalarni qo'yib qo'yadigan zona qilib qo'yishgan. Endi ko'ryapsiz, bu yerda kichkina joy qoldirib ketilgan va bu tomonimizda turistskiy hammom qilingan. Uyimizning o'zida turistskiy hammomlar qilib ketishgan. Ko'ryapsiz? Endi bu tomonimizni ko'rsanglar bo'ladi. Bu tomonimizda bu podvol uchun alohida sanuzul qilib ketilgan. Bu tomonimiz endi kotel tizimi bo'ladi. O'zi uyimiz yuragi bo'lgan. Uyimizni o'zinglar ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Endi bu uyimizni o'zinglar ko'zinglar bilan ko'rsanglar, yanada ham nimasi bo'ladi? O'zingizga ishonch hosil bo'ladi va bu uyga olsam bo'larmikin degan xayol keladi. Chunki bu uyimiz endi sizlarga aytganimizdek, bu uyimiz sizlar olsanglar haqiqatda baraka topadigan uylarimiz bo'ladi. Yakkasaroy tumani, aytib o'tganimdek, Yakkasaroy tumanida Rakatda joylashgani uchun, sentr joyida joylashgani uchun uyimiz ko'rasizlar. Narxi keladigan bo'lsa, narxi $500,000 deb aytilyapti. Pastda telefon nomerlarini qoldirganman. Bemalol aloqaga chiqib, o'zingizlar ko'zinglar bilan ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Rahmat.